shunaqa narsa yozilganki, bu maqolada emishki, agar o'zbek tilli, o'zbek bilan rusiy zabon, rus tilida so'zlashadigan o'zbekni solishtirsak, rus tilli o'zbekning aqliy salohiyati, IQ'si balandroq bo'lar emish. Asia Terra Info saytida O'zbekiston hukumati nega rus tilini siqib chiqarishga qaror qildi nomli maqola e'lon qilindi. Baxtiyor Ermuhammedov nomli maqola muallifi bildirgan fikrlarni esa ijtimoiy tarmoqning o'zbek segmenti keskin norozilik bilan kutib oldi. Keling, avval maqolaning mazmuniga qisqacha nazar tashlasak. Muallif Adliya vazirligining davlat idoralarida til to'g'risidagi qonun talablariga amal qilmagan mansabdor shaxslarni jarimaga tortish bo'yicha taklifiga munosabat bildira turib, ayrim davlat tashkilotlarida rus tilida fikrlovchilar mehnat qilishi va bu taklif qabul qilinsa, ularning huquqlari poymol bo'lishini ta'kidlagan. Muallifning fikriga ko'ra, vazirlikning ushbu taklifi boshqa tillar imkoniyatini cheklamasdan aynan rusiy zabon fuqarolarning huquqlarini toptashga qaratilgan va bu taklifdan maqsad aholining mazkur qatlamini ongli ravishda O'zbekistondan siqib chiqarib yuborishdir. Ammo maqoladagi ushbu satrlar aksar o'zbekistonliklarning g'azabini qo'zitgan. Ayrim tashkilotlarda davlat tili to'g'risidagi qonun talablariga amal qilmaslik qasddan sodir etilmaydi, balki rus tilida faoliyat yuritish qulayroq va tezkorroqdir. Lekin Toshkentga chekka shahar va qishloqlardan kelgan va buning oqibatida kerakli ta'lim hamda zehniyatga ega bo'lmagan millatchilar bunda davlatchilik poydevoriga putur yetishini ko'rdilar. Bundan tashqari, ular rus tilida erkin so'zlasha olmaydilar. Shu sababdan rusiy zabon o'zbeklar qarshisida o'zlarini xarob his qiladilar. Muallif o'zbek tili mavqeini oshirishga chaqirgan bloger va faollarni millatchiga chiqaradi va quyidagi so'zlarni yozadi. Aynan ruslar va rus tili sharofati bilan O'zbekiston o'rta asrlar jaholatidan taraqqiy etgan dunyoga sakrab o'tdi. Yo'qsa biz hanuz Afg'oniston darajasida qolgan bo'lar edik. Endi ruslar va rus tili yuziga oyoq qo'yish turgan bitgan pastkashlikdir. BBC ushbu maqolada bildirilgan fikrlar yuzasidan faollardan munosabat olishga qaror qildi. Agar o'sha maqolani o'qigan bo'lsangiz, boshdan oxirgacha rus tilini o'zbek tilidan yuqoriroq qo'yish va turli xil propaganda klishelari uslubida yozilgan. Ya'ni mana davlat tilini himoya qiladiganlar ular xoin, ular g'arbning agentlari. Tabiiyki, bu bilamiz kimni va qaysi davlatning propaganda uslubi. Endi eng hayron qoldiradigani bu maqolada shuki, bu yerda ochiqdan ochiq haqorat va kamsitish gaplar ishlatilgan, o'zbek tilida so'zlashadigan insonlarga nisbatan jumladan aytilyaptiki, mana o'zbek tilini himoyachilari bu qishloqlardan kelgan savodsiz, ta'lim ko'rmagan, o'qimagan millatchilar emish, yoki rus tilini bilmaydiganlar ahmoq, aqli past degan fikrim ochiqchasiga yozilgan bu maqolada. Va eng odam kulishni ham bilmaydi, g'azablanishni ham bilmaydi. Shunaqa narsa ham yozilganki, bu maqolada emishki, agar o'zbek tilli, o'zbek bilan rusiy zabon, rus tilida so'zlashadigan o'zbekni solishtirsak, rus tilli o'zbekning aqliy salohiyati, IQ'si balandroq bo'lar emish. To'g'ri, endi aytishingiz mumkin, Baxtiyor Muhammedov bu hech kim tanimaydigan marginal shaxs, yozaveradi har xil ahmoqona narsalarni deb. Lekin meni birinchi galdagi e'tirozim u Asia Terra saytiga nisbatan, chunki Asia Terra'ni men o'zini hurmat qiladigan nashr deb bilardim qachonlardir. Hozir emas, endi albatta bunaqa ahmoqona maqolalarni chiqargandan keyin.